Достар, сіздерге YouTube-ке яқында ғана кіріп келген Ренни Геймер каналын тавсия қыламын. Бұл каналға шына отырып, шына подписацияны бастырып, шына қоңырақшаны сізге қойып тұрып, любой бір видеоға қарасыла. Шына комментарийге Риадрукдан салам деп жазып қойсаңдар, достар, вообще құрсан болған болардым. Бұл каналды поддержка қылыш керек, қолдап-қуаттылаш керек. Мені көріпсіздер, қазір телефонда вообще бомба жорғарадыған ойларды шығарыпты. Телефонға ойларды, модларды har xil vizom o'yinlarni ham chiqaryaptilar. Shuning uchun shuna kirib, like bosib, podpisatsiya bo'lib, kommentariya yozib qo'yishni unutmang do'stlar. Qani, ketdik. Kapitan. Yaxshi fikr. Uyquraylik, uyqurganga nima bor? Priz bor. Uyqu. Сава, достлар. Сіздер бұлан редрук, достларым, бүгінгі видеомызда сіздер бұлан біргәлікті Майнкрафт ойынды ойнаймыз, мен бұлан 5 рублі еуроп тұтташ еткен болары. Бұрма бір салып ашу сайық. Майк, салам ашық ойын. Алайы салам, болды, сонда кәп. Капитан, салам ашық ойын. Алайы салам, достар, сіз саныған танымаген таңыз оқылыған кеп, қаршыңызда дұр. Илхом Джон, салам ашық ойын. Хамекс, салам, достлар, сіз Hammaga xayr do'stlar, men ishim chiqib qoldi. Ha. Mayli, sog' bo'ling. Bo'pti. Xo'p. Do'stlar, qarochi bugun sizlar bilan Minecraftda qitmir 2 videosini olamiz. Bo'lmasa video mushtoni shunda pastga tushib like podpisatsiya kanalkasini pokulatib qo'ysanglar, biz videoni boshlaymiz. Qani, bo'lmasa kimga nima kerak? Ovqat kerakdir hammalarga. Ha, ovqat beringlar. Tak, hozir ovqat beraman. Mana. Mancha. Oling. Menga tushmadi, menga. 120 ta o'qib bor. Menga tushmadi. Beringlar, menga ham tushmadi. Qana bosib oling, bitta qana, qana. Qay bosib oling. Ye. Men go'sht beringlar, tushmayapti. Olyapti. Hammasini savoza qollash kerak, men. Yo, mana endi tushib qo'ydim, mana qo'lim. Yo'q, tushib bo'ladimi? Kimga tushadi? Yo'qolib, yo'qolib qoldi. Yo'qolib qolyapti? Yo'q. Tushib bo'ladimi, Redruk? Ha, bo'ldi, mo'ldi. Davay, vijoy qilinglar, to'xtanglar, boshlanishga narsa berib qo'yasizlarga. Tapor bilan kirka bering. Yo, kirka beringmi? Tapor beraman. Menga bering tapor. Yana bitta mana. Nima? Ha, shuda tashadim. Qani? Shabozga ikkita bordi shekilli. Yo, bitta. Qo'l oldi. Oldizmi? Do'stlar, bo'lmasa hozir qitmirchilikni boshlaymiz, tak. Sizlar menga qaramasdan uyqurishinglar kerak. Kim uyi zo'r chiqsa o'shanga almas takoy narsalar beriladi. Men lekin ogohlantirib qo'yaman, doim qitmirchilik qilib, boshqa qilib, короче, nima uylarni rasvo qilamanda, zombi qo'yib, bizga kerak narsalarni olsak, creeper, zombini qani bitta zombini bor, zombi. Tak, qilich, bu ko'rinmaslikdan nimasi? Yana nima kerak bizga? Tak. Udichka. Dana manchamiz. Boshladik, do'stlar, jamila. Tuzli, mandan boshqa dilayim. Shabozaga qani mana shu tarafga qarab ketdilar ular bor. Qo'yasizmi? Yes. Ah, Mike. Kechlar. Uy, menga qo'y qo'shdilar bor-u. Qanot bilan. Ой, еле, вообще чётки ойнаяптыра. Котинг! Котинг! О, вон мандырла, кой ел. Алмаз, алмаз керек сізге, алмаз беріш керек. Е, мені ойнадым, е. Ну, хамбаге берама. Так, хамба.
Akit qaldıra məni deyirəm. Tak, tapa. Tak, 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 tak. Qaçın. Qaçın. Almaz verib gən gəlirdim, mayla, kerak emas ekan o. Qanısız. Ketib oldun? Qaçıb getdiniz o? Verin, öldürəsən, öldürəsən. Ha, Matrix kirdim. Matrix kirdim, Matrix. Discord'da yan var mı Matrix? Yok. Zombi. Alır. Ring de sizge. Koyul, respect. Olin. Almaz. Gide. Kaska baska yaşa olas. Wi-Fi'm uçup kaldı çünkü ya, bolu bolu çünkü. Kapitan! Çöp. Kim mikrofonu alsın, mikrofonu alma çıkıyor ya. Tak, Matrix salonu aç koyayım, Matrix. Alo. Salonu açayım, Matrix. Bazen uç kaldım. Haa. Ama gel salon dostlar, sizler falan Matrix. Kapitan iki tane creeper tuttu değil mi çok kızı? Ne oluyor? Hani ne altın mı? Altın değil. Yok mu? Kızı tuttu. Tak bitti o adam mi kurma yapma çoğutta. Secret işlakalı yaptılar. Vaşı o. Vaşı. Təsir qoyardım çox. Ey, təsir qoyardı var o. Kıldı. Kanat bağlı ki çatada kanat. Buldur borçum kere var o. Burmat da bu seyem. Üyde portret ne yazmış lan? Hı? Üyde yanınızda portret ne yazmış? Yakşı fikir. Çakramadı lan böyle. Olayım, almaz. Ne? Kitap müşter taşadım. Tak. Yani haber ama gelen insanlarımız kim bula? Matrix. Uyukuru ilerledik, he? Uyukuru gengen ne var? Priz var. Uyumaz bu. Matrix mi yedemiz? Matrix bu yığlamay mı oldu? Olayım, her sılayızı. Uyması bu kana kasi bu buladı. Qoru bu. Ne taktan bakayım. İçin taktan koş. Vay zombi. Tamam da tek ol kim çağırdı? Mən Muhammed anı 2 də almazğa 3 saat taxta verə olasınız?
ikkita olmaz uchta taxta. Beraman qaysiz? Uchta taxta? Uchta. Uchta. Uchta, uchta, uchta? Uchta. Uchta. Uchta de 60 turdi. Uchta 60. Uchta olmaz menda 59 ta olmazim bor. Mayli sizga tekinga beraman. Ha, bosim bu. Oling. Bosim ha, yo'q, lag'li. Oli. Mana sen asal. Taki tushyapti, bolalar uy qurganlar qurdi, quralmaganlar qani. Kim bor yana? Kim bor edi? Shu kelganda bir mehmon kutaylik, ha? Qolda. Creeper ham qo'yaymi, nima deysiz? Ey, mana, patron bitta bo'ldi. Vay, kim? Taqdi. Qani bu yerda Bog'doddan nima gaplar qani? U daraxam bir 280 ta bo'lib ketgandir-a ularda. Vay! Chuqur qazib. Chetdaligan bo'ldilar сразу. Ой, я свой, эй, вообще. Профессионал Майнкрафта, да, ула? Респект, респект. Шумля, я чуть-чуть малыну, был маны мору. И на кучу лосам, кучу мидла. Кичу япты. Хаммэла, биттэн алмаз берсэла, күнду ярық койшы мүмкін, чит була. Да, я драм. Кечқұрай мәйшің. О, кечқұрай әшеміз дұлам, қарлы. Бітті крепер батарке қалды шу кәпілады. Жүдем, мазмұн лекер. Уас, бірең өндір алды. И? О, келмейді бұл. Оли, насылайыз. Е, қарамыз. О, Yana bitta yaytsa kerak bizga. Bizga nima kerak bizga? Tak. Sirli narsa bo'ladi. Shunday. May ketsiz olishibdi podarka. Kapitan sizga tanlang. 3 ta raqamdan bittasini ayting. 3 ta raqamdan 1 2 orasi. 3 ta raqam ichidan bittasini ayting, kapitan. Ishtasmi, ey kapitan. 3 ta raqamdan bittasini ayting, kapitan. Ishlayapmizmi? Yo'q, prosta lar. Bu kapitan aytmadilar buni, podarka bizga. Yordamni so'raydigan. Bo'ldi kapitan bechara, yaxshi bo'ladi. Endi narsuncha yiqqan narsani olib qo'ysak to'g'ri kelmaydi-da, shuning uchun. Endi tak, Matrix. Matrix tayyormisiz? Ilhomjon, 3 ta raqamdan bittasini ayting, 3 ta raqamdan. Bo'ling, ayting, bo'lmasa portlatib yuboraman. Ha. 1. 1 mi? Creeper, tabriklayman. Creeper tashlang. Qurg'on qurdim. Shuncha mehnatni endi rasvoq bo'lmaydi, mayli. Zombi 2 ta oldim. Eshitildimi, bolalar? Yo'q, eshitilmadi. Vay, ana rezervatsiya qo'ygan ismini chiqdi. Matrix qanaqa chiqyapti kana? Mana yo'q. Uy qurganga lekin katta-katta podarkalar bor. Arezro. O. Tovot bering yo'llarda arqama qo'y. Kim? Eduk. O. Mana uy qurgan, mana uy qo'yganimcha olmas beringmi? Uy qurganingiz uchun? Ha. Bitirib oling oxirgacha uyingizni. Almazmas, ham bunaqa berishim mumkin ekan. Uyingiz qorong'i ekan.
3 raqamdan bittasini ayting. Voy! Ayting. Uzun porta to'raman, creeper qo'yaman, uchga tushaman. 1. 1. Ha. 1 creeperda nima desin? Aytmay nima tushganini. Esi uchni tanlamadingiz-da. Pedro. O. Qurbolding. Kapitan, qan narsalaringiz qayerda dedi kapitan? O'zi qayerda? Ovda 3 raqamdan bittasini ayting. 3. 3. Nasan o'zi bo'lmasa. Kursha palena? Ey, qarama. Ani, qarang. Yaxshi. Mana shu yerda qadar kelaman. Shunga bitta narsa qilmoqchiman-da, qaranglar. Qilit. Ha, yig'lama. Mana shu yaxshi ketadi. Ey, bu buncha joni qattiq buni. Beton ekanmi, joni? Bekor qo'yibman bor-ku. Bu maxluqni o'zgartirish kerak endi boshqasiga. Krista. Yaramas. Так, bizga boshqa nima kerak? Mana uyim katta edi, o'zim mana uyim katta edi. Mana uyim katta edi. Mana tepada, tepaga chiqing, adashib. Uy qurganlar, aytsanglar spam point qo'yib beraman o'sha uylarga. Men qurganman. Qurgan kelasizmi? Qopolmayman. Uyni. Bizni bedash o'rdingizmi menga? Ta kim uyi bu, Ilhomjonmi? Bizni bu mi yaptik? Hidro, nima dedi? Nima qilganingizni bilmayapti. Mana. Blokda. Blok buzilmayapti. İşin bizdir. İyi, bonus spam point topta şey mi? Bol. Qarayla, sonra saqlamız. İyi, ancadan bir xabar olmagan odamımız var bizdə. O, uy zor çıxdı. Uy yaxşı, normal. Tomu yox olgan faqat. Dedim, mən uyum qatda, topda. Hı? Yüzdü mü? To'xtanchi. Ha. Так, sizni uyingiz. Ozgina portlaganroq edi-da. Qarang, masjidlarda bo'lishga o'zingizni uyingizni eslamaysizmi siz? Yo'q. Nimaga o'zingizni uyingiz esingizda yo'q? Redda nima qo'ydingiz? Ish bo'lmaydi, qilmaymiz-ku. Chumo nima deb yuboradi? Biz turib, tom nega degan narsa deb yuboradi. 3 oyda. Qaysidan bitta ko'zlimi? Yo'q, yashil narsa. Yashil narsa? Chiqolam bo'lmayapti. To'xtala. Biz bo'lmayapti. Emin damlamam tugab qopdi, aytmaysizlar-ku. Tunni bular kelsam сразу ko'ryapsan. Ayish bo'lmay, sindirmayman-da. Sindir ko'ringchi. Ha, sizga nima? Bitta o'lib tirilishingiz kerak siz. Sizlarim o'zingizda qoladimi? Yo'q, uyingizga boring, uyingizda spam bo'lasiz, uyingizga boring. Men o'zim borib kil qo'yaman, dedim mana kil qo'yaman. Kimmi? Mana spa va mana. Kim qoring? Redir mana kim qoring? Redrok? Mana kravat qor bitta kravat bosib, spa kil qilish kerakmi? Mana ham mana. Yo'q, kerakmas, kerakmas. Ilhomni kim qoringman? Mullaz kapitan kik qoring, kil qoraman. Ey, kik qorman kapitan, uzr. Topa. Men sherdama? Qarang, 3 raqamdan bittasini ayting.
Yana kimga qo'ydim menga? Voy, yana kim? Yana kelang, biz o'yinga yana kelamiz. Yo'qotinglar iltimos. Voy, yedaveteraman bular. Yedaveteraman. Nimaga? Nimalar? Yedaveteraman bular. Nimaga? Opa. Yo'q, bo'ldi, turursan. Kel qiling, kel. Bu ertalab kelmaydi. Kel qiling. Kir kapitan. Rolda oynayıtmaz. Ha? Dedos, kelishma. Aka, meni oldim, ha? Ey, ana yo'qding, ey. Nima yo'qotdim uni? Ey, meni ham oldim. Tapa qilib oling, o'zi menga to'xtang. Sindirib qo'yapti narsalarni. Ta, kapitan. Aka, zaxta sa. Shuni o'qiboradi do'stlar. Ya hozir bir sekund shunda. Xo'sh do'stlar, biz qaytib keldik. Endi hammaga bittadan creeper qo'yib chiqamiz. Ikkita qo'yib. Qochib ketganingizdan keyin ikkita qo'yaman. Uylarda bo'lsalar uylarga qo'yaman. Xafa bo'lmaysizlar. Men uyimdan ancha uzoqdaman. Sindirib qo'yapti-yu. O, kapitan, endi mana mayk uchishlarini. Pedrok, asla sindirib qo'yapti. O'g'irlab qo'y. O'ling bitta. Ha, bitta o'lib ko'rdim-ku. Yana o'ling. Ha, prime mikrovali kil qorasi. Kapitan, nima, mayk tog'da yashayaptilar, вообще. Ko'tarilib ketganlar. Yo'q. Endi kim qoring? Qil devoma. Kimma kim qo'sga? Matrixmi, Ilhommi? Ilhomjon. Ilhom. Maktabi. Kimga boramiz, qani? Opa. Uyga creeper qo'yapman, ha? Yo'q. Creeper qo'ymay? Yana keldi bo'nayi. Tabrikmayman. Biro yaptı. Qani, o'chim. Ya, bora tuflar, nima qildi? Yana bir bo'lmayapsiz. Yuqori yaptim kapitan Svetga? Ha, men ko'rmayapsan boshlayman. Kichar uyini yo'qotib qo'ydilar do'stlar. Yangi quryapti. Tuman, qanday uy qo'yman? Bir yo'ngi hech nima qo'ymang, tuman. Tushsa qo'ymaymi? Yo'q. Nima bitta qaray? To'g'risi ko'rasizmi? Aha. Madis. Madis shunga. Yo'q. Yaxshi. Qo'yaymi shuni? Ha? Vay. Redrock. Ertalab qoring. Yo'q. Almazga divan ham beribsiz. Almaz nima qilaman men? Uyingizga boring, undan uyingizda bitta divan qo'yib qo'yaman yuzga. Va, xolatda vaqt o'tadi, kechqurun.
otta endi, ot. Diyman qani? Voy, o'rgimchalar. Uyimga kim o'rgimcha qo'ydi? Bilmadim. Kelib qo'ygan bo'lsa kerak. Mehmon. Men meni qani qilaman? Choy ichadimi bu meni qanaqa mehmonlaringiz? Choy ichadimi? Qilaing ertalab. Ertalab qilaing ertalab. Ertalab emas, devam berishim mumkin. Uxlay olsangiz agar. Bu qatdan chiqotmi uni? O'ldirmaymi? Kapitan. Iya, nima yurasiz, kapitan? Qamillamang. Bitta jon qirib, uy ichiga kirib turib. Tepa qilay, tepa. Kellaring. Qulang. Ammo uxlasa, ham uxlasa. Ay, yana kim yonida creeperlar yo'q, yo'q ana qilib o'qlayman. Tamom, qandaylar yo'q, qatlimda mayin ichitgandiklar. Майк чиқиб кетдизми? Мен чиқиб кетдим. Нима кел? Я, уйдан чиқиб кетдим. А, уйданмы? Toy beses ketadi. Bechara kapitan qayerda? Shuncha zombi qulayapti bor-ku. Uy qiq ikki narsa degan yo'q. Ya, uyim. Vay. Oling uyingiz. Bataqalasiz bering. Ay, tapa. Mike Pro Brohan. Qanotingiz bo'lmaganda bor-ku, Mayk. Bilaman. Qanot juda kerak narsa o'yinda. Clear qoraymi? Yo'q. Nima tiz? Yo'q, yo'q, yo'q. Endi ko'p narsa ketdi. Sandiqqa soling. Yo'q, olib beraman o'zim bilan. Pedro. O. Tavoqqa kirmoqchi ekan. Nima qilay? Kirorsan. Nima bu? O'rgamchini qayerlar? Kallasi ketib qolgan shekilli. Keling, kapitan qarang. Nima? O'rgamchini qarang. Nima qildingizmi? Ha. Qani boraman endi uyimga. Nima adam? Hozir bitta odamni, bitta baxtli odamni tepa qilaman. Kim? Kimni tepa qilaman? Ha? Emal. Emal Payosin. Javob rezumatsiya. Ama. Tepa. Kim qildi? Qani? 1 2 3 4 5 6 qaraylar. Hop. Mike, 1 dan 5 gacha bitta raqam ayting. Va o'laman, turma to'xtaramiz. Va o'lib qolamiz. Ayting bitta raqam 1 dan 5 gacha. Qani, eski joyni tepib qorasiz. 1 dan 5 gacha 5. 5? Na. Omadida bor ekan. O'zimmi, o'zim tepa qildim. Hech kim o'lmaydi endi. Balandan tepa qo'rmoqchi edim kimdir. Rahmat aytdinglar Mike'ga. Rahmat. O, Mike, qanotingiz qani, Mike? Qanot yo'q. Undir qo'yishdi. Qadim ketib oldi skillar. Ne, kel qoray. O, nima edi bu? Nima? Nima qoray qoldi? Nimaga unaqa? Ha. Bilaman, nima o'zi lozim. Siz savomida? Ha, bilaman. Voy. Mana boshladi-yu. Wow, yana mana ketdi. Qotdim sen mana. Ha, yana mana.
Kış çarkı değil mi? Evet, kar yağmadı. Yüzü taktınız mı? Ne durup, ne durup içtik? Ama ne demeli ki, bir tam canlı psikoloğumu diz, seni sağlar, üyge. Ha? Ben yani seni sağlar, güleyin, üyüm değil, divan. Divan koyayım, buldu. Divan, kendi kılayım yani, kendi bu. Otellik, boş kalıyorduk. Ne o? Ne kil koymasın, karzım ama. Ulusun direk ki, bu ne yana kil, bu ne maskara. Sen şu an kılayım, tamam, üyüm yemeğe. Divanda bitti, okulayım buldu. Bir çare kapitanı kayırlıyor, oradan bir oraya yaşlıyor. Ha, buldu. Çımbuk kaldı ya. Ha, çımbuk dur öyle. Eşitim bir taşı gelen sana ya. Oraya koydum ben de. Yine. Zombi yok. Zombi yok. Oo, eşinin arkasına vuruş mu da değil zombileri? Ama tahta verin. Yo. Tahta verin. Öldüm. Kanat ıskan. Bize. Mike. Kanatım. Kocu da afiyet. Üyden çıkamayız, karantina kötü bir. Karantina yine uygun aslında. Oo, açmıyor ya işte. Anlaz bir olasın, anlaz. Ya, yine bu problem olasın ya. Ateşler, tadı da bir kötü yaman ne. Ya da maske ne diyor? Karantinden insan olmak çıkan istiyor mu? Oha. Dostlar videomu stüdyoya getirip kurgan yine çok barçalayı katına katta rahmat. Bu masada 5 kuru bazola hayırlaş olsayla. Mike hayırlaş koyun. Ama iyi hayır valla. Selam atlarıyla. İlhamcan hayırlaş koyun. Ama iyi hayır dostlar. Kapitan. Ay hayır dostum lan kim bu? Cevahir hayırlaş koyun ya. Ama hayır dostum sen ne artık? İlhamcan hayırlaş koyun. Ne mi koymuyor? No Mike ne yılan ya portatoryalik şu kiyende. Oz. O kadar oldu. Dostum, Mike'ın için zarısını yok aldım alışveri. En fıçağımı da. Mike dostlar, videomu sucuğa çıkırken de Marçelik'ten gittik. Rahmat, videolarımızı görüşmek için. Sağ olun. Salamat olun.